Mana Lacetti so'ragan aka-ukalarimiz uchun. Yili nechi buni? 12. 2012-yil. Narxi nechi pul? 5,5 ga beramiz. Naqd bo'lsa o'tib beramiz biron nechi pul? Naqd bo'lsa o'tib beraman deyishyapti egasi. Bir круг dan ziyod yurgan. Pechkalari bor, konditsioner bor. Mana чехол larning holati, yangi чехол qo'yilgan, yangi полик. Orqa oynalar тонировка bo'lgan. Mana bu orqalarning holati. Mana Optra parona qo'ydi kecha. O'zinikini ham beraveraman, uyda turibdi. Bir aylanib keladiki, ko'zga bir nima yoqdimi, qo'yadi. Bagajlar holati. Pul Optra ketyapti. Stoplar qo'yishgan. Balonlari yangi holatda. Yomon emas. Motor ходовой ishi yo'q. Motor ходовой, коробка javob, to'rtta yangi balon qo'yilgan, menchikar kodlari ham bor. Buni nima kamchiligi bu? Kamchiligi faqat menchikar, tamom. Bu ish nechi pul naqd pul bo'lsa? Ha, bironma o'tib beramiz. Nechi pul? Eng oxiri taqalgan nechi pul? 54 bo'lsa beraman. 5400. Telefon nomeri nechi? 90lik Aha. 454 49 14. Lekin qiziqishsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqamiz.